Hello. Nazan katın tarif kıyılarca borakansız. Yıldız emas, oyakansız, güzellikke boyakansız. Nazokat, hozir, hozir. Shunday, hozir, hozir. Nima ikkala telegramma bersam bo'lmasmidi? Sizlarni o'raqing kemadi undan keyin shov-shovsiz kemoqchi bo'ldim. Voy. Darrov kirishmi qayerdan eshitib qoldi? Murodjon telefon qildi. Murodjonim bilibdimi? Voy. Bu nima deganing? Axir kechga bilmaganda ham Murodjon bilish kerak edi-yu. Yo unga ham xabar qilmadilar. Nega? Début de... Sir hech qachon rolidan ko'ngli to'lmaydi menimcha. Mani hech qachon ko'nglim to'lgan emas hech qaysi obrazimdan. Balki shuning uchun ham keyingi safar yana bir qirralarni ochishga harakat qilasiz. Keyin bora-bora bu obraz meni bir haligi nima deydi, ikkinchi shukurjonimga ham aylanib qoldi. Chunki tomoshabinlarni ko'pchiligi ko'rsa, uzr ismingizni bilmaymiz, Yulduzxon deb murojaat qilishadi-da. Ko'rdingizmi shu nima dedi debyut men uchun qanchalik bir katta bir nimalar olib kelgan ekan, omad olib kelgan ekan, katta bir muhabbat olib kelgan ekan, o'sha ishimga bo'lgan mehnat qilishni o'rgatishdi menga shu aktyorni sir sanoatlari juda ham ko'p, juda ham. Hech qachon qaysi obrazingizni olsangiz, yangitdan bir hayotni boshlanish nimasiga o'xshaydi-da. Parvona spektaklini rejissyori kim bo'lgan? Parvona spektaklini rejissyori Sharif Qayumov degan aktyorimiz. U kishi ham o'sha rejissyor yordamchilikli qilib nima paytida teatrda ko'p ishlaganlar. Oxirgi paytlar o'sha spektakllarni ham qo'yishga muvaffaq bo'lganlar. O'sha Sharif Qayumovga berilgan. Sharif aka asosan ishlab nima deydi?
pyesani nima jarayoni bo'ladi? Chitka jarayoni bo'ladi. Ya'ni bu o'tirish, stol atrofida, dumaloq stol atrofida o'tirib, hamma o'sha yerda so'zlarini birma-bir o'qib, tanishib, obraz bilan tanishib, partnyor bilan tanishib, o'sha har bitta obrazning maqsadlari nima uchun qanday harakat qilish kerak, butun analiz qilib chiqiladi. Har bitta obraz mana shu jarayonda analiz qilib chiqiladi. Va o'sha sekin-sekin keyin partnyor bilan so'zni tilimizga ko'chirish, keyinchalik undan keyin repetitsiyaga chiqiladi. O'sha stol atrofida ham juda ko'p narsa ma'lum bo'ladi. To'g'ri tushdimi aktyorga shu rol yoki bo'lmasam, ba'zan shunaqa ham bo'ladi. O'sha jarayonda rollar almashadi ham. Aktyorlarni o'zi ham sezib qoladi. Shunaqa paytlar bo'ladi. Mana shu Parvona spektaklini o'sha qayta tiklangan paytida O'tkuriy obrazini Erkin Komilovga ham berib ko'rishdi. Erkin akam bir ikki repetitsiyalar qildilar-da, hatto nima deydi, bitta bir ikkita o'ynadilar ham. Lekin keyin aytdilarki, bilasizlarmi, men optikadan keyin shu sindrom yapman. Tomoshabin ham meni optikadagi qabul qila olmayapti. Iltimos, men shu rolni o'ynamay deb iltimos qilganlardan keyin mayli deb u kishini roldan olib tashlashdi, nima Erkin Komilovni. Bu rolni ijrochisi yagona yolg'iz Obid Yunusov va Obid Yunusov atrofiga qurildi bu spektakl desak ham bo'ladi. Yudusonmi? Keling. Assalomu alaykum. Assalom, yaxshimisiz? Keling, marhamat. Kitobni yerga tushirdingiz. Keling. Nazokat yo'qmi? Ha, nazokat hozir kelib qoladi. Qani keling. Keling. Mayli bo'lsa kerak. Yo'q. Unaqasi. Nazokat ham kelib qoladi. Hozir kelib qoladi. Qani keling. Qani. Qandaydir noqulay. Hech noqulaylik joyi yo'q. Qanimda keling. Keling. Yani neyse lan? Yıldız.
u kishini o'zidan olgan, inson sifatida u kishidan olgan hislatlarim mana shu obrazda menga juda ham katta yordam bergan. Bora-bora xuddi aytganingizdek menga singib ketgan shu obraz. Nazokat. Axir u seni sevadi. Chiqsi yo'q. Bora-bora unutadi, bora-bora ko'nikadi. Yo'q, ko'nikmaydi. Ko'nikadi. Ayniqsa sizga o'xshagan mehribon yor topib olsa. Hay, Nazik. Axir bir vaqtlar siz ham u kishini sevardingiz shekilli. Bir vaqtlar emas. Hozir ham sevaman. Ochiq aytishim mumkin. Uni bo'lsa tegib ola qoling. Voy, Nazik! Unga tegish uchun meni muhabbatimgina kifoya qilmaydi, u ham sevish kerak. Holbuki u seni sevadi. Menga qara yulduz. Yo, gaplashib beringmi? Dallolga muhtoj emasman. Optekam obrazlar bir xil nima qilardi. Shuning uchun ham bu spektakl, bilasizmi, tomoshabinning qalbidan joy olganini sababi ham shunda. O'sha haligi millimetr santimetr xatosiz hamma nimasi bajarilganligini sabablaridan umrboqiy spektakl bo'lib 1000dan ortiq o'ynalgan shu spektakl. Hatto biz haligi aytganimdek tumanlarga, qishloqlarga borib o'ynar edik. Sharoitlar haligi yo'q joylarda. Qishda sovuqlarda ham atlas ko'ylaklarda chiqar edik. Bu ham aktyorni mas'uliyati, tomoshabin oldidagi qarzi bu. Ana shu nimalaringiz, shu nimalar bilan shu spektakl o'zini mavqeini, o'zini obro'sini, o'zini tomoshabin o'sha muhabbatini saqlab qolishining sabablari shundan deb bilaman.